Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq shani yo'q qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. O'runov masalasi cho'zilib ketdi. O'niga boshqa jamoaga o'tmayapti. Transfer xronologiyasi. Transfer mavsum boshlanishi bilan oson O'runovga atrofida xabarlar ko'paya boshladi. Uni o'z safiga qo'shib olmoqchi bo'lgan klublar soni talaygina. Shu bois hamyurtimizning transfer xronologiyasini havola qilamiz. Hamyurtimiz o'tgan mavsumni ijara asosida Ufada o'tkazdi. Boshqirdistonliklar Premier Ligadan tushib ketdi. Bu orada O'runov Moskvaliklar safiga qaytib keldi. Yozgi transferlar bozori ochilishi bilan O'runov oldida Premier Liga jamoalaridan variantlar bor edi. Rossiya Premier Ligasi o'z o'rnini saqlab qolgan Ximki klubi kelasi mavsum oldidan tarkibni kuchaytirish uchun O'runovga og'i soldi. Bu klub ham yurtimizni Spartakdan ijaraga olishga ham, agar moskvaliklar shartnomani bekor qilsa, to'liq transfer qilishga ham tayyor. Ximki O'runov transfer masalasida bergan bayonot borasida qisqacha: O'runovga qiziqayotganimizning fakti sifatida kengaytirilgan ro'yxatda uning nomi borligi ko'rsatilmoqda, lekin futbolchining nomi 100 nafar o'yinchi kiritilgan qog'ozda aks etgani hali hech narsa degani emas, deyiladi matbuot xizmatida. Shu bilan birga Oston O'runovga Navbahor jamoasida ham qiziqishlar bor edi. Ammo lochinlar Oston O'runovni rejaga kirmasligini bildirdi. Rossiyada o'ynayotgan Oston O'runovning Navbahorga kelishi borasida gap-so'zlar mishmishdan o'zga narsa emas. Klub rahbariyati va murabbiylar shtabi O'runov bilan hech qanday muzokaralar olib bormagan va uni Navbahorga taklif etish rejada ham yo'q. Shuningdek, Oston O'runov gapirama loyihasi Navbahorga qaytish ortiga tashlangan qadam deya fikr bildirgandi. Hamyurtimizni o'z safiga qo'shib olmoqchi bo'lgan klublar yetarli, ammo vakilimizning maoshi ularning oyog'idan chalib qolmoqda. Spartak O'runovga shartnoma bo'yicha yiliga 600 ming yevro to'laydi. Bu summa Rossiya miqyosida ham katta maosh hisoblanadi. O'runovni olmoqchi bo'lgan jamoalar uning maoshini bir qismini Spartak to'lashdan umidvor, biroq moskvaliklar Ostonni ijaraga berib, maoshini qolgan qismini to'lashni xohlamaydi. Shuning uchun Spartak O'runovni tezroq sotmoqchi. Voqealar rivojini esa bizning kanalimizda kuzatib boring. Bugundan boshlab ko'rib turgan hamma original tovaringizga eng katta skidka garantiyasi bilan beriladi. Butun Rossiya, O'zbekiston, Qirg'izistonda narxlarimiz arzonlashdi. Ayollarimizga 10-15 kg ozdiradigan mahsulotni 2000 rubldan sotilyapti. Bunaqa narx hozirgacha bo'lmagandi. Fabzorpni o'zi, Fabzorpni pulisi, Fabzorpni uch burchagi hammasidan, lekin originallari 2000 rubldan boshlanadi. 10 tadan ko'p olsangiz, undan ham arzon qilib beramiz. Ayollarimiz soch bilan muammolar hammasiga davo bo'ladigan mana bunaqa shampun va ilon yog'idan kobra ilon yog'idan tayyorlangan maslada oqargan sochlarni qoraytirib beradigan mana bunaqa shampun va sredstvalarimiz bor. Hammasiga skidkalar hozirdan boshlandi. Telefon qilib sira zakaz bering, dostavka bor. Mane Saloh bilan munosabatlarga oydinlik kiritdi. Sadio Mane Liverpool vingeri Muhammad Saloh bilan o'rtada nizo borligini inkor qildi. Ba'zi odamlar Saloh bilan mening o'rtamda raqobat bo'lganini aytishadi, lekin bilasizmi, rostdan aytsam, men hech qanday futbolchi bilan raqobatlashmayman. Saloh bilan munosabatlarimiz yaxshi, bir-birimiz bilan yozib turamiz. Menimcha, ommaviy axborot vositalari vaziyatni doim keskinlashtirishga harakat qiladi. Bilasizmi, men faqat bitta o'yinchi bilan emas, balki yonimda o'ynagan barcha bilan yaxshi munosabatdaman. Bu haqda klubdagi istalgan odamdan so'rashingiz mumkin, deydi Bavariyaga yangi tashrif buyurgan futbolchi. Shomurodov asosiy tarkibda maydonga tushgan uchrashuvda Roma durang o'ynadi, hamyurtimiz gol ham urgandi. Roma Portugaliyada yangi mavsumga tayyorgarlik ko'rmoqda. Rimliklar bugun yig'in doirasidagi navbatdagi o'rtoqlik o'yinini o'tkazdi. Jose Mourinho shogirdlari Fransiyaning Nitsa klubi bilan kuch sinashdi. Uchrashuvda Eldor Shomurodov birinchi daqiqadayoq gol urdi. Biroq hakamlar o'sha vaziyatda o'yindan tashqari holat ekanligi bois uning golini inobatga olishmadi. Birinchi taym oxirlarida fransiyaliklar futbolchisi Brahimi darvozani ishg'ol qildi. Ikkinchi bo'limda Lemina avtogol muallifiga aylandi. Shu tariqa bellashuv 1-1 hisobidagi durang bilan yakunlandi. Hamyurtimiz tanaffusda almashtirildi.